Hoplamak 8. dersimizde Porsche'nin nasıl ve hidravlik pres hakkında mavsulde bu içe misallarını sizler bana kurup boramız. Hop, şimdi hidravlik pres digan nasıl olsun, bana bunda görünüşte buladı, bana bu hidravlik pres yani bana bunda görünüşte buladı bu. Hop, yani bu yerde bana kurup ki bir tamamda katta yüzeli, ikinci tamamda ise küçük yüzeli bulgan halat buladı. Yani bu yerde bana hidravlik preste asosan katta yüklerini ko'tarish uchun hozirgi kunda mana shu gidravlik presdan foydalaniladi. Xo'p, endi unga ko'ra mana bu tomonga berilayotgan kuch va yuzaning mana bu yerda hosil qiladigan bosimi mana bu tomondagi bosimga teng bo'ladi. Ya'ni unga ko'ra mana bu formulalar kelib chiqadi o'z navbatida o'shandan foydalanib. Ya'ni ikkala tomondagi bosimlarni tenglagan holatda. Biz asosan mana shu formuladan foydalanib mana shu mavzuga taalluqli bo'lgan misollarni sizlar bilan ko'rib boramiz. Xo'p. Endi gidravlik press deb mana kuchdan yutuq beruvchi qurilma gidravlik press deyiladi deb aytib qo'yibdi. Ya'ni bizga kuchdan yutuq beradigan qurilmaga gidravlik press deyilarkan. Endi misollarni ko'rib boramiz. Demak, birinchi misolga e'tiborimizni qaratamiz. Xo'p, demak, birinchi savolimizda aytilyaptiki, porshenli nasos normal atmosfera bosimida suvni necha metrgacha balandlikka ko'tarishi mumkin? Buni esa mana shu formuladan foydalanamiz. Faqatgina mana bu bosimning o'rniga normal atmosfera bosimini qo'yar ekanmiz. Ya'ni 10^5 ni. Xo'p, 10^5 teng bo'ladi, demak, suvning zichligi bilasizlarki 1000 ga teng, ya'ni 10^3 degani. Xo'p, g ni 10 deb olsak, ko'paytirilgan h. Demak, bu yerda 2 o'sini qo'ysak 10^4 bo'ladi. Uni mana bu bilan qisqartirsak h teng 10 metr degan javob kelib chiqadi. Bu yerda 10 metr deyilgan javob mana B javobda keltirilgan. Ikkinchi savolimizda porshenli nasos normal atmosfera bosimida kerosinni necha metrgacha ko'tarishi mumkin deyilyapti. Yana shu formula. Normal atmosfera bosimini 10^5 ni qo'yamiz bosimning o'rniga. Xo'p. Porshenli nasos normal atmosfera bosimida kerosinni necha metrgacha ko'tarishi mumkin? Demak, 10^5 mana bu nimaga berib qo'ygan kerakmas narsani o'zi shunga hayron bo'ldim. Tenglik. Xo'p, kerosinning zichligi mana 800 ga teng ekan. 800. G'ni bilasizlar 10 ga teng va ko'paygan h. Bu yerda mana bu 2 ta 0, mana bu 1 ta 0 qo'shilib 3 ta 0 bo'ladi, mana bu bilan qisqarsa bu yerda 100 qoladi. 100 teng demak 8 h ga. Bu yerdan h ni topish nima qilaman? Albatta 100 ni bo'laman 8 ga. 8 ni 100 ga bo'lsam 12.5 degan javob kelib chiqadi bu yerda. 12.5 bu yerda albatta qaysi javob bo'ladi? D javob bo'ladi. Chunki biz mana bu g ni erkin chiqishlanishini 10 deb olib ketdik, aslida 9.8 ga teng edi bu. Ana shuni hisobiga bu 12.9 degan javobga yaqin son chiqadi. Shuning uchun D javobni olamiz bu yerda. Mana buni o'rniga 9.8 qo'yib hisoblasangiz, albatta ana shunday javob chiqadi. Xo'p, demak, 3-chi savolimizda gidravlik press kichik porshenning yuzi 5 cm kvadrat. Unga 100 N kuch ta'sir etmoqda. Katta porshenning yuzi esa 100 cm kvadrat. Xo'p, suyuqlik katta porshenga necha paskal bosim beradi deyilyapti? Xo'p, endi u katta porshenga beradigan paskal bosimini formulasi endi quyidagicha bo'ladi. P teng F taqsim S degan holat bo'ladi. F taqsim S nimaga teng o'zi aslini olganda mana bu hosilga ko'ra mana ko'rib turibsizki, kichik porshenga beradigan bosimga teng. Bundan kelib chiqadiki, nima qila olaman men bu yerda? Mana bu tenglikdan foydalanib, misol uchun F1 taqsim S1 desam, F2 taqsim S2 bo'ladi. Ya'ni bu yerda mana bu tomonni men topishim kerak bo'lgan bosim deb ifodalasam, mana bu tomon esa ikkinchi porshen bo'ladi. Demak, bu yerda P teng F2 taqsim S2. Ya'ni bizga berilgan mana 5 cm bilan 100 ni qo'yib qo'ysak bo'ldi, mana bu shart emas. Demak, 5 ni qo'yamiz. Mana dastlab mana buni o'rniga 100 N ni qo'yamiz. Xo'p, mahrajda yuzani ko'rib turibsizlarki 5 cm kvadrat, to'g'rimi? 5 ko'paygan, uni 100 ga bo'lishim kerak bo'ladi. Chunki mana bu santimetrni metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'lishim kerak. Endi kvadrat bo'lganligi uchun 100 ning kvadratiga bo'laman. Bu degani 1 / 100 ning kvadrati degani.
Va tenglik mana shuni hisoblaymiz. Demak, mana bu suratga chiqib ketadi. Mana buni bunga bo'lsak 20, 20 ko'paygan 100 ning kvadrati. 100 ning kvadratiga oshirsam nima bo'ladi albatta? 100 dan keyin 4 ta 0 hosil bo'lib qoladi. Endi bu yerda kla Pascal deyilganligi uchun 4 ta 0 ning 3 tasi klaga ketsa bitta qoladi. Bittani mana buni ko'paytirsak 200 kla Pascal degan javob kelib chiqadi. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, B javobda keltirilgan. Mana bu 101 hisoblash shart emas bu yerda albatta. Xo'p, demak 4-chi savolimizda gidravlik pressning 5 santimetrli 5 santimetr kvadrat yuzlik porsheniga 100 newton kuch ta'sir qiladi deyapti. Shu porshenning 200 santimetr kvadrat pol yuzligiga porshenning qanday kila newton kuch bilan ta'sir qiladi deyapti. Endi mana bu formuladan foydalanamiz. Mana bundan mana tenglikdan. Unga ko'ra mana F1 ning o'rniga 100 newton qo'yaman. Va makhrajda bu yerda 100 santimetr kvadratku, mana bunda ham santimetr kvadratku. Shuning uchun metrga ham o'tkazmayman, tegmayman. Shundaylik yozib beraman. 5. Mana shu teng. Biz topishimiz kerak bo'lgan F kuch va makhrajda 200. Demak, bu yerda mana bu holatda bu bunga ko'payadi. Dastlab mana bu bilan buni qisqartirsak 20, buni bunga ko'paytirsak F teng 4000 bo'lib qoladi. Va bu nima degani? 4000 newton bo'ladi. Bu endi biz kilo newtonga o'tkazishimiz kerak. 4 kilo newton bo'lib qoladi bu. Demak, bunday deyilgan javob mana D javobda keltirilgan. Demak, 5-chi savolimizda gidravlik pressning 100 cm kvadrat yuzaga ega bo'lgan kichik porsheniga 100 newton kuch ta'sir etsa deyapti. Yuzi 1 metr kvadrat bo'lgan katta porsheniga qanday kuch paydo bo'ladi deyapti. Yana shu mana shu formula albatta. Ya'ni bu yerda F 1 teng 100 newton deyapti. Hop, S1 teng deyapti 100 santimetr kvadrat. Uni metr kvadratga o'tkazib olamiz. 10 santimetr kvadrat deyapti, uni metrga o'tkazib olamiz, chunki mana bunda metrda beryapti. Metrda berganligi uchun buni 10 ni bo'lamiz 100 ning kvadratiga. Chunki santimetrdan metrga o'tkazish uchun 100 ga bo'linardi, endi kvadrat bo'lganligi uchun bu yerda 100 ning kvadratiga bo'lamiz. Va bu metr kvadratga o'tdi. Hop, S2 teng ekan 1 metr kvadratga. Mana shu topishimiz kerak F2ni biz. Mana shu formulaga qo'yamiz. F1 ning o'rniga 100 va makhrajda S1 ning o'rniga mana bu 10 taqsim 100 ning kvadrati. Va tenglik F2 topishimiz kerak biz va makhrajda 1. Bu yerda 1 yo'qolib ketadi. Mana bu suratga chiqib ketadi. Natijada 100 ning kubi bo'lib qoladi. Va makhrajda 10 F2. Endi bizdan nimada so'rayapti buni? Newtonda so'rayapti ekan albatta. Hop, endi F2 qaranglar. Mana bu nima degani? 100 ni kubga oshirdik degani. Albatta 6 ta 0 bor degani. To'g'rimi? Kubga oshirsak 6 ta 0 paydo bo'ladi. Chunki har bittasida 4 2 tadan 0 qo'shilib 6 ta 0 bo'ladi va mana shu 0 larning bittasi mana bu 10 bilan qisqarsa 5 ta 0 qoladi. Demak, 1 dan keyin 5 ta 0. 3 4 5. Mana shuncha newton degan kuch paydo bo'ladi. Eng ko'pini ko'rib turibmizki mana. 1 ta, 2 ta, 3 ta, 4 ta, 5 ta. Demak, A javob bo'lar ekan. Demak, 6-chi savolimizda gidravlik press katta porshenning yuzi 375 cm kvadrat. Uning deyapti kichik porsheniga 160 newton kuch bilan ta'sir qilib, og'irligi 12 kN bo'lgan yukni ko'tarish uchun kichik porshenning yuzi qanday bo'lishi kerak? Hop, qaranglar, mana bu katta porshen desam, mana buni kichik porshen desam. Mana buning yuzasini S1 desam, bu teng ekan 375 santimetr kvadratga. Hop, endi mana bu yerga kichik porshenga F2 kuch beryapti-da, ya'ni 160 newton. Shunda mana shu yuzasi S2 bo'ladi buni. Yuz yuzaga kuch berib turib, mana bu yerda yuk bor ekan, qandaydir. Mana shu yukning og'irlik kuchi 12 kilo newton ekan. Mana shu 12 kilo newtonni qancha mana bunga mana shu kuch berganda, 160 newton kuch berganda
Esikki mana bu yüze kança bölgendegine mana şunu kütere olad diye. Bunun için mana formadan faydalanamız elbette. Demek bizden santimetre kvadrat kuralgani için santimetreliği çakalı verildi bu. Demek 300 mana bu if burning ornega mana bunu o zaman 12 kilo newton'da 12 kilo digene 10 üstü 3 digene ve mahrajda 375 şu nersatin F2 160 taksim biz topçimiz kere bölgen F2 bana şimdi takip etsek bu oldu bu yerden hop demek bana şu kol etti F2'nin topçum bunu bir yokla bunu bir yokla götürüp bunu maharaca çürüşüm kere demek F2 ting buladı 160 köpeygen 375 taksim 12 10 üstü 3 denlik. Şimdi bana bu bana bunu bir test etse bu yerde 100 kaladı. Hop şimdi bana şu yerde 160 bana bu 16 gelen kaldı 160 demeylik. Bana şimdi 12 bana kıskatırayız 4'ye. Bu bana bunu 4'ye bölüyüp borsak bu yerde 4 kaladı. 4'ye bölüyüp 375 ve mahrajda ise 3. 375'ni bölümümüz şimdi 3'ye. Mahrajda 3 yemez çünkü bana bunda 100 kaldı ki 300 bu kaladı. Mana bu bilan bunu 3 ga bo'lib borsak, mana bu yerda 125. Bu yerda esa 100. 100 bilan bunu 25 ga bo'lsak, hop, bu yerda 5 ta, bu yerda esa 4 ta qoladi. Mana shu 4 bilan mana bu 4 ni qisqartirsam, natijada 5 sm kvadrat degan javob bo'lib qolar ekan. Bunday deyilgan javob esa mana A javobda keltirilgan. Hop, demak, 7-chi savolimizda gidravlik tomkrat kichik poshenning yuzi 2.4 santimetre kvadrat bo'lib, unga ta'sir etuvchi kuch mana bunga teng bo'lsa deyapti. Katta poshenning yuzi esa mana bunga teng deyapti. Bo'lsa, bu tomkrat necha tonna massali yukni ko'tarishi mumkin deyapti. Demak, bu yerda S1 teng deyman 2.4 santimetre kvadratga. Hop, F1 deyman 100 newton ekan, 1000 ekan, 1000 newton. Newton ekan. Hop, poshenning yuzi esa S2, 2-niki. 2880 ekan. 2880 santimetr kvadrat bo'lsa deyapti. Mana shu yerdagi mana shuni mana bu kuch bilan bergandagi mana bu ikkinchi tomondagi qancha yukni ko'tara oladi deyapti. Ya'ni massada so'rayapti. Necha tonna deganmi? Demak, so'roq tonnada. Hop, demak bu holatda mana shu formuladan foydalanamiz. F1 ning o'rniga mana 1000 newton yozaman. Va mahrajda S1 2.4 mana shu narsa teng F2 ga. F2 ning o'rniga og'irlik kuchini qo'yaman chunki u yerda og'irlik haqida gap ketyapti, ya'ni mg ni. Mg, ya'ni 10 g ning o'rniga mahrajda esa S2, ya'ni 2880. Mana bu bilan bu qisqarib ketadi. Buni bu yerga ko'paytiraman. Demak, m teng hop 288 ko'paygan 1000 taqsim 2.4. Hop, mana bu 1000 tonnani beradi bizga, bilasizlar, kilodan tonnaga o'tishini, hozir kiloda turibdi bu. Demak, biz 288 ni bo'lib qo'ysak bo'ldi, 2.4 ga bo'lsak 120 ga teng ekan. Demak, 120 tonna yukni ko'tara olar ekan. Bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. Demak, 8-chi savolimiz aytilyaptiki, gidravlik mashinaning deyapti, kichik poshenning nega qanday F1 kuch ta'sir etganda suyuqlik rasmda ko'rsatilgandek muvozanatda bo'ladi. Poshenning yuzi mos ravishda bunga esa bunga teng bo'lsa deyapti. Hop, qaranglar, unda ham mana bu formadan foydalanamiz. Unga ko'ra F1 ning o'rniga F1 yozamiz. S1 ning o'rniga 120 va bu teng deymiz. F2 ning o'rniga endi og'irlik kuchi haqida gap ketyapti, mg ni qo'yamiz, ya'ni. Mahrajda esa S2, ya'ni 600. Demak, mana bu 0 bilan bu 0 qisqarib ketsa, F1 ni topishni nima qilaman? Albatta, mana shu yerda bunu ko'paytiraman. Demak, 12 mg taqsim 60. Bularni qisqartirsam 12 ga mg taqsim 5 degan javob bo'lib qoladi. Bunday deyilgan javob esa mana ko'rib turibmizki, D javobga keltirilgan. Hop, demak, 9-chi savolimiz aytilyaptiki, rasmda tasvirlangan sistemada katta poshen siljimasligi uchun uning ustiga qanday yuk qo'yish kerak, lozim deyapti, ya'ni kilogrammda.
Ya'ni mana shu holatni ko'rib turibmizki, mana bu yerda kichkinagina yukcha turibdi. Mana bu yerga qanday yuk qo'ysak, deyapti, mana shu muvozanat saqlanib qoladi, deyapti. Xuddi taroziga o'xshab. Xo'p, demak, bu yerda nima qilamiz? Albatta, mana bu formuladan foydalanamiz. Unga ko'ra ikkosiga ham og'irlik kuchini qo'yamiz. Ya'ni mj m1 taqsim s1 bu teng bo'ladiki m2 j taqsim s2. Bu yerda j bilan j ni qisqartirib boramiz. m1 ning o'rniga 5 qila qo'yamiz. Va mahrajda s1. S1 ning o'ziga o'zini yozib beramiz. Chunki s2 teng ekan 2/4 s1 ga. Demak m2 taqsim s2 ning o'rniga mana yozib qo'yibdi 2/4 s1 ga teng deyapti. Demek bu yerda mana bu bilan buni qisqartiramiz. Buni bu yoqqa ko'paytirsak m2 teng bo'ladiki hop 4/2 ni ko'paytiramiz 5 ga. 22/2 ga teng. Kilogram. Bunday deyilgan javob esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak 10-savolimizda quyidagi fikrlarning qaysi biri noto'g'ri deyilyapti? A javobda gidravlik press kuchdan yutuq beruvchi qurilmadir. Buni bilamiz, to'g'rimi? Kuchdan yutuq beruvchi qurilma ekan. Boshlang'ich holatda tarixini o'qidik biz. Demak, bu to'g'ri holat. Demak, buni tashlab yuboramiz. Noto'g'risini topishimiz kerak. Xo'p, B javobda suyuqlik yoki gazga to'la botirilgan jismning og'irligi va vazni kamayadi. Bu to'g'ri holat. Xo'p, C da suyuqlik yoki gazga to'la botirilgan jismning og'irlik kuchi o'zgarmaydi. Bu ham to'g'ri. Xo'p, D javobda suyuqlik yoki gazga botirilgan jismning og'irligi ortadi. Bu esa noto'g'ri. Demak, bu yerda jismning og'irligi ortadi degan joyda bo'lganligi uchun bu noto'g'ri deymizda, demak bu yerda D javob bo'ladi. Xo'p, demak 11-savolimizda aytilyaptiki, gidravlik press kichik poshnaning yuzi, mana mashin gidravlik press, mana kichik poshnaning yuzi 8 cm kvadrat ekan. Katta poshnaniki esa 800 ekan. Kichik poshnaga 600 newton kuch berilganda katta poshnadan 54 kN kuch olindi. Mana bu yerda 54 kN kuch olinibdi. Ishqalanish bo'lmaganda va ishqalanish bo'lganda shu press yordamida necha marta oshirish mumkin bo'ladi? Hozir qaranglar, mana bu va mana bu kuchlar bu ishqalanish bo'lgandagi holat, realning hayotdagi holati. Demak, bu yerda mana bu yerda ishqalanish bo'lmaganda va ishqalanish bo'lganda deganini topishimiz mumkin biz mana bu yerini. Xo'p, unga ko'ra nima qilamiz? Mana shu 54 newton, 54 kN ekan, 13/3 degani mana shuni bo'lishimiz kerak 600 ga. Shundagina necha marta ekanligi kelib chiqadi, ko'p ko'ta tortayotganligi. Buni bunga qisqartiramiz. Natijada bu yerda bitta nol qoladi. Xo'p, 540 taqsim 6 bo'lib qoladi. Xo'p, 9×6 litr, demak 90 ga teng ekan. Demak 90 marta ortar ekan realning holatda. Demak bu yerda 90 marta deyilgan javob mana ikkinchi holatda faqatgina C javob turibdi. Bu yerda C javob bo'ladi. Endi ishqalanish bo'lmagandagisini toping deyapti. Ishqalanish bo'lmaganda yuzalar nisbatini topib qo'ysak bo'ldi. Demak, biz bu yerda ishqalanish bo'lganda yuzalar nisbati, ishqalanish bo'lmaganda, ishqalanish bo'lganda kuchlar nisbatini topamiz, ya'ni realni hayotdagisini. Ha, endi ularni olib tashlab turib, ularning yuzalarining nisbatini topib qo'ysak, unda realni hayot emas, ya'ni ishqalanish bo'lmagan holatdagi kuchlarning ana shu necha bor marta yutishimiz kelib chiqadi. Demak, bu yerda nima qilamiz? Albatta, xo'p, S2 ni bo'lamiz S1 ga. Shunda nimaga teng bo'ladi? 800 ni bo'lamiz 8 ga bo'lsak, xo'p, nechaga teng chiqadi? 100. Demak, 100 marta yutgan bo'lar ekanmiz agar ishqalanish kuchi bo'lmaganda. Demak, bu yerda mana 190 deyilgan javob C javob bo'ladi baribir. Demak 12-savolimizda gidravlik press kichik poshnaning yuzi 4 cm, katta jismniki esa 500 cm kvadratga teng deyapti. Agar kichik poshnaning 25 cm tezlik bilan tushirilsa, katta poshnaning qanday tezlik bilan ko'tariladi? Albatta, tezligi kattasiniki yuzasi kichkina bo'ladi.
Şu o'xshashlikdan foydalanamizki, ya'ni S1 ni ko'paytirganimizda V1 ga teng bo'lishi kerak. S2 yuzalligini ko'paytirganimizda V2 tezligiga. Mana shundan foydalanib topamiz, demak, mana shu o'rnidan. Bunga ko'ra S1 ning o'rniga 4 qo'yamiz va tezligining o'rniga 25 qo'yamiz. Va bu teng S2 ning o'rniga 500 va ko'paygan V2. Xo'p, buni bunga ko'paytsak 100. 100 ni mana bu 2 ta nolni qisqartirsak natijada nima qoladi? V2 teng bo'ladi 1/5 ga. Xo'p, 1 ni 5 ga bo'lsak 0.2 ga teng ekan tezligimiz. Bu esa mana D javobda keltirilgan. Xo'p, demak 13-savolimizda kichik gidravlik press ekan. Gidravlik pressning kichik porsheni 60 Newton kuch ta'sirida ostida 15 santimetr pastga tushdi deyapti. Bunda katta poshin 5 santimetr yuqoriga ko'tarilsa, katta poshin necha Newton kuch bilan kuch ta'sir qilgan? Bu yerda mana bu formuladan foydalanamiz. F1 ko'paygan L1 va bu teng F2 ko'paygan L2 degan formuladan foydalanamiz. Unga ko'ra F1 ning o'rniga 60, L1 ning o'rniga 15 va bu teng L2 ning o'rniga 5 va F2. Bu yerdan mana bu bilan buni qisqartirsak 3 ga teng. Xo'p, shunda F2 teng bo'ladiki, xo'p, 6 × 3 = 18, demak 180 Newton kuch ta'sir qilgan ekan. Bu esa mana B javobda keltirilgan. Yani.